Chotki ko'ngildagidek chiqdi, xudo xohlasa. Umrboqiy narsa. Mana xudo xohlasa chotki, chiroyli. Armaturalariga zo'r. Hamma yo'g'ini svязка qilib baylab, betonlarga u tomoniga 5 sm, bu tomoniga 5 santimetrdan qilib ikkitadan tashlab berganmiz. Tepa bakoylar ham xuddi shunday mana. Kimgaki qiziq bo'lsa, bemalol 33 kodi bilan 508 ikkita 86 ga telefon qilishlari mumkin. Biz YouTube kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Beton panjara sizlarning chiqadi. Instagramda Balasina 86 86. Xudo xolasa Instagramimizda ham 8000 ta bo'lib qoldik. YouTube'da ham ozgina sizlar nimalaring bilan, shu qo'llab-quvvatlashlaring bilan xudo xolasa 3000 ta bo'ldik. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar. Bemalol aloqaga chiqinglar.